Енді бадық асарларына бөрісін көріп шығамыз. Құйдегі мысалларына көріп шығамыз. 6 бөрі, бірінші мысал, 6 бөрі 13, бөрі 3 тақсын 4. Кәсірлеріні бөріш үшін, бірінші кәсіріні, ikkinchi kasrning teskarisiga ko'paytiramiz. Ya'ni ko'paytiruv teskarisi 4 taqsim 3 bo'ladi. Va kasrlarni bo'lish uchun birinchi kasrni ikkinchi kasrning teskarisiga ko'paytiramiz. Ko'paytiramiz. Mana endi bundan buyog'iga kasrlarni qanday ko'paytirsak, shunday ko'paytiramiz. Kasrlarni ko'paytirishda surat suratiga, mahrajiga ko'paytiriladi. 6 ko'paytiruv 4 bo'lim 13 ko'paytiruv 3. Agar suratning ko'paytiruvchisi mahrajning biroq ko'paytiruvchisi bilan qisqaradigan bo'lsa, biz ularni qisqartirishimiz mumkin. Masalan, 3 ga bo'lsak, 3 ni 3 ga bo'lsak 1, 6 ni 3 ga bo'lsak 2 qoladi. So'ng natijani yozishimiz mumkin. 2 ko'paytiruv 4 8 ga teng. 13 ko'paytiruv 1 13 ga teng. Shunday qilib, bu kasrlarning bo'linmasi 8 bo'lib 13 ga teng ekan. Kasrlarni bo'lish quyidagi ko'rinishda ham yozilish mumkin. 3 bo'lib 7 ni bo'lishimiz kerak 4 taqsim 11 ga. Endi buni biz quyidagicha yozib olishimiz mumkin. 7 taqsim 3 taqsim 7 bo'lim 4 taqsim 11. Kasrlarni ko'paytirish uchun birinchi kasrni, ya'ni 3 taqsim 7 ni ikkinchi kasrning teskarisiga ko'paytiramiz. 11 taqsim 4 ga ko'paytiramiz. Suratni suratiga, mahrajini mahrajiga ko'paytiramiz endi. 3 ko'paytiruv 11 33 ga teng. 7 ko'paytiruv 4 28. Shunday qilib, bu bo'linmaning natijasi 33 taqsim 28 ga teng bo'ldi. Keyingi misol, kasrni butun songa bo'lishini ko'ramiz. Butun sonni biz mahraj kasr ko'rinishida yozishimiz mumkin, ya'ni 3 ni 3 bo'lib 1 deb yozib olishimiz mumkin. Shundan so'ng yana kasrlarni bo'lish qoidasidan foydalanamiz. Ya'ni birinchi kasrni ko'paytiramiz ikkinchi kasrning teskarisiga. 1 taqsim 3. Endi suratini suratiga, mahrajini mahrajiga ko'paytiramiz. 4 ko'paytiruv 1 4 ga teng, 5 ko'paytiruv 3 15. Shunday qilib, bu bo'linma 4 taqsim 15 ga teng bo'ldi. Keyingi misol. Oltini minus 9 taqsim 15 ga bo'lishimiz kerak. Kasrlarni bo'lishda ham biz avval qoida aytganidek, ikkita musbat sonni musbat songa bo'lganda, butun sonlar ustida amalda ko'rganda musbat sonni musbat songa bo'lganda musbat son chiqadi deb aytganidek, bu narsa kasrlar ustida ham o'rinli. Musbat sonni musbat songa bo'lsak, musbat son, manfiy sonni manfiy songa bo'lsak, musbat son, musbat sonni manfiy songa bo'lsak, manfiy son, manfiy sonni musbat songa bo'lsak, yana musbat son chiqadi. Kasrlarda ham, kasrlarni bo'lishda ham shu qoidalar o'rinli. Mana bu yerda biz musbat sonni manfiy songa bo'layapmiz. Natija manfiy son chiqadi. Musbat bo'lib manfiy manfiy son chiqadi. Shu sababli biz bu ifodani oldin minus 6 ni 6 bo'lib 1 deb yozishimiz mumkin. Bo'lim 9 taqsim 5. 6 ni 6 bo'lib 1 deb yozdik. Minus ishorani kasrni oldiga chiqarib yozdik. Teng. Birinchi kasrni ko'paytiramiz ikkinchi kasrning teskarisiga. 5 taqsim 9 ga. Teng. Minus 6 ko'paytiruv 5. 1 ko'paytiruv 9. 6 va 9 sonlarini 3 ga qisqartirishimiz mumkin. 6 ni 3 ga bo'lsak 2 qoladi, 9 ni 3 ga bo'lsak 3 qoladi.
Sonra biz hesaplab qo'yishimiz mumkin. Minus 2 ko'paytiruv 5 10, 1 ko'paytiruv 3 3. Shunday qilib bu bo'linmaning qiymati minus 10 taqsim 3 ga teng bo'ldi. Quyidagi misolda kasrni butun songa bo'lishimiz kerak. 3 taqsim 5 ni 2 ga bo'lishimiz kerak. Mana barobarga e'tibor bering. Mana bu yerda kasr chizig'i barobarning to'g'risida turibdi. Tenglik belgisini to'g'risida turibdi. Demak, 3 taqsim 5 ni biz 2 ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni bu ifodani biz quyidagicha yozishimiz kerak. 3 taqsim 5 bo'lim 2. 2 ni kasr ko'rinishida yozamiz. Buning uchun maxrajga 1 yozib olamiz. So'ngra 3 taqsim 5 ko'paytiruv 1 taqsim 2. Suratni suratga, maxrajni maxrajga ko'paytiramiz. 3 ko'paytiruv 1 3 ga teng, 5 ko'paytiruv 2 10 ga teng. Shunday qilib, bu kasrning qiymati 3 taqsim 10 ga teng bo'ldi. Keyingi misolda tenglik belgisining to'g'risida mana bu kasr turibdi. Shu sababli uni biz 4 bo'lib 3 taqsim 5 deb o'qishimiz kerak. Shuning uchun bu ifodani biz 4 bo'lib 3 taqsim 5 deb yozib olamiz. Butun sonni 4 ni kasr ko'rinishida bo'lishimiz mumkin. Maxrajiga 1 yozish yordamida. So'ngra biz bo'lish qoidasidan foydalanamiz. Birinchi kasrni ko'paytiramiz ikkinchi kasrning teskarisiga. 5 taqsim 3 ga. 4 ko'paytiruv 5 20. 1 ko'paytiruv 3 3 ga teng bo'ladi. Shunday qilib berilgan bo'linma 20 taqsim 3 ga teng ekan.